Yashash osonlashdi. Eri xotin yotib olib pul topadigan biznes topib qo'ydim. Bu nima biznes deganlarga, bu kreslo biznesi bo'ladi. Ko'ryapsizlar, sifati eng zo'risidan bo'ladi, oq sarig'i bo'ladi hamda mana bunday qizilrog'i bor ekan. Ikki xil rangda serialari bor, 10 ming so'm, 11 ming so'mligi bo'ladi. Sifati eng zo'ri 11 ming so'm, доставка sini qilib beradi. Заказ qilsang, butun O'zbekiston bo'yicha доставка si mutlaqo tekin, boshqa joylarga kelishilgan narxda bo'ladi. Bundan tashqari, apparatlarimiz uch xil narxda bor, do'stlar. 700 dollarga olasizlar mumkin. Komplektida avtomat печать, stuli, tenti, uch xil qolipi, mana bunday резка si hamda mana bunday kersonlar zo'ridan ishlab chiqarsangiz bo'ladi. 700 dollarga полный ochiq bo'ladi. 750 dollarga mana bunday yarim o'ralganlari bo'ladi. Mana bu ham 750, 800 dollarga полный o'ralgani bo'ladi. Резка lari, hamma yoq печать lari bilan birgalikda bo'ladi. Kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol bog'laninglar. Ekran tagida telefon nomerlari bor, aloqaga chiqishga shoshilinglar, do'stlar. Seriyadan ham cheklanmagan miqdorda sotib olsalar ham bo'ladi. Ekran tagida telefon nomerlari bor, garantiyalar 3 yil beramiz, 220 voltga ishlaydi, aloqaga chiqaverasizlar.